Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Universitetning 4-kursida o'qib yurgan kezlarimda uyimizga meni so'rab yaqin yiroqdan sovchilar kela boshladi. O'sha paytlarda shahardan tushgan kelinoyimdan tikuvchilikni ham o'rganib olib, o'qishdan bo'sh paytlarimda ijara uyimda dugonalarimning, ijarachi opaxonning kiyimlarini tikib berib, 3-4 so'm pul topardim. Bir kuni biz ijarada turadigan mahallada yashaydigan bir ayol bekamizdan men haqimda eshitib, o'zi va qiziga ko'ylak tiktirish uchun keldi. Buyurtmasini olib qachon tayyor bo'lishini aytdim. Ayol bir muddat menga tikilib turdi-da, "Qizim, sizdan bir narsa so'rasam ko'nglingizga olmaysiz-da?" deb qoldi. "So'rang," degan ma'noda unga savolchang tikildim. "Yoqtirgan yigitingiz bormi?" Kutilmagan savoldan duv etib qizarib yerga qaradim. Bu orada ijarachi opa gapni ilib ketib, meni obdon maqtashga tushib ketdi. Taqdir ekan, haligi ayol bilan bekamiz uyga sovchi bo'lib borishganidan keyin biz turmush o'rtog'im bilan uchrashdik. Bir-birimizga ma'qul keldik. Kattalar to'y harakatga tushib ketishdi. To'ydan keyin turmush o'rtog'im bilan bir-birimizni tushunib, ahilgina yashay boshladik. Oradan o'tgan yillar mehr-muhabbatimizni yanada mahkamroq bog'lovchi farzandlarni bizga tuhfa etdi. Birin-ketin 2 o'g'il 1 farzandli bo'ldik. Turmush o'rtog'imning topish tutishi yaxshi. O'zim maktabda dars berish bilan birga chevarchilik qilib ro'zg'orga qarashib turaman. Turmushimiz o'nglanib, o'zimizdan 3-4 so'm orttiradigan ham bo'ldik. Ammo hayot hamisha biz istaganday bir tekisda, bir maromda ketmas ekan. Kutilmaganda dadasi ishlayotgan korxona xususiylashtirildi va uni sotib olganlar ishchilar sonini qisqartira boshladi. Turmush o'rtog'im ham ana shu qisqartirilgan ishchilar ro'yxatiga kiritilgan ekan. Avvaliga boshqa joylardan ish surishtirib, o'ziga ish qidirib yurgan erimning tushkunlikka tushib qolmasligi uchun qo'limdan kelgancha yordamimni ayamadim. Ro'zg'orning kam ko'sti, bor yo'g'iga o'zim qarab turdim. Lekin hadeganda erimga munosib ish ham topila qolmadi. Bir tomonda yeyman, ichaman deb turgan bolalar ulg'ayapti. Ular katta bo'lgani sari orzu-havas ham ko'payadi. Bir tomonda faqat o'zim ishlayman. Million-million pul topsa ham, ayol kishining topgani barakasiz tuyuladi. Har qancha ko'p pul topishga urinmay, bari bir ro'zg'orning kamini to'ldira olmasdim. Yonimga chevarchilikni o'rgangan qizim ham kirdi. Endi ona bola tezroq buyurtmalarni bajarib, egasiga yetkazishni, shundan tushadigan 5-10 so'mni ro'zg'orga ishlatishni o'ylardik. Ish so'rab borgan joylaridan noumid ortiga qaytgan erim, borgan sari jizzaki, qo'rs, sal narsaga asabi qo'ziydigan bo'lib qoldi. Arzimagan narsaga baqiradi. Bolalarni xuda behudaga koyib jerkaydi. Xullas, ishlamay uyda o'tirib qolgani uchun ham nihoyatda jizzaki, asabiy bo'lib qoldi. Ovunib turarmikin degan ilinchda uyimiz oldiga kichkinagina do'koncha ochib berdim. Mayda-chuyda narsalar sotib, shu yerda biroz chalg'iydi deb o'ylagandim. Dadasi unga ham bo'yin bermadi. "Sen va bolalaring meni hurmat qilmay qo'ygansizlar. Hech qayerda ishlamaganim uchun bu uyda ortiqchaman." Bir kuni dabdurustdan xo'jayinim shunday deb qolsa bo'ladimi? Naq yuragim yorilayozdi. Ota-onam biz qizlariga "Ering o'tirgan joyini ham tabarruk bilinglar" deb qayta-qayta uqtirishgan. Turmush o'rtog'imning bu gapi yuragimdan o'tib ketdi. "Bu nima deganingiz, dadasi? Sizga qanday hurmatsizlik qildik? Meni ishlamaydi deb hurmat qilmaysizlar. Men ham shunaqa bo'lsin demaganman-ku. Nima qilay axir? Ish topa olmayapman." Erim uyda o'tiraverib injiq, gap ko'tarmaydigan bo'lib borar. Kun sayin ulg'ayayotgan bolalarning ehtiyojiga, ro'zg'orning kam ko'stiga men topadigan 3-4 so'm chevarchilikning puli-yu, o'qituvchilikning maoshi urvoq ham bo'lmasdi. O'sha kunlari dadasi Rossiyaga borib ishlab kelamanga tushib qoldi. Harchand urinib yo'ldan qaytarmoqchi bo'ldim, ammo unamadi. Uydagi tejab tergab jamg'argan pulimni shundoq qo'liga tutqazib, issiq kiyim bosh, bir hafta 10 kunga yetadigan yeguliklar tayyorlab, noiloj jo'natib yubordim. Shu ketishda xo'jayin 3 oy dom daraksiz ketdi. Bolalar bilan bolarimiz bo'lib, tiqqisi eshikka javdirab kun sanab yurdik.
4-oy deganda ozib-tozib, rangi bir ahvolda erim kirib keldi. Uning holatini ko'rib bolalarim ham yig'lab yuborishdi. Ko'p sarson sargardon bo'libdi. Ish topolmay muhtojlikda kun kechiribdi. Sog'-omon kirib kelganiga shukr qilib yuraverdim. Xudo ko'rsatmasin, biror kor hol bo'lganida 3ta bo'yiga yetay deb turgan bolalar bilan men nima qilardim? Min qilganda ham qizdir, o'g'ildir, bolaning tarbiyasida otaning o'rni muhim. Dadasi 3-4 oy uyda bo'lmaganida o'g'illarim darhol o'zgarib qolishdi. Goh singlisini jerkib tashlashsa, goh menga gap qaytaradi. Xullas, turmush o'rtog'im uzoqdaligida men topish tutishidan qat'i nazar, oilada erkak kishining otaning borligi tarbiyada zarurligini yana bir bor anglab yetdim. Nolimayman. Erim hanuzgacha ishsiz. Endi bolalarim ulg'ayib, qo'lidan kelgancha Xudo bergan rizqlarini topib kelishyapti. Birovdan kam, birovdan ortiq kun kechiryapmiz. Lekin Allohga behisob shukrlar bo'lsin, ko'nglim xotirjam. Bolalarim egri qadam bosmaydi. Otalari uzoqda ishlayotgan bolalarning tarbiyasi, yurish-turishini ko'p ko'rganman, eshitganman. Unaqalardan Xudo asrasin. Men o'shandaylarni ko'rganimda hozirgi turmushimga behisob shukronalar aytaman. Axir, bolangiz tarbiyasizlik qilib, qaltis yo'lga tushib qolsa yoki biron bir fojiani boshlab qo'ysa, million-million pul ham, behisob mol-u dunyo ham uning isnodini yuvib keta olmaydi. To'g'rimi? Bu gaplarim bilan turmush o'rtog'i toparmon tutarmon bo'lmagan, tayinli ish topolmayotgan ayollarga behuda nolimasliklarini, noshukurchilik yomon oqibatlarga olib kelishini aytmoqchiman. Dugonajon, Alloh nimaiki qilsa yaxshilikka yo'ying. Moddiy jihatdan kamchilik bo'lsa mayli, vaqti kelib uning ham o'rni to'lib qoladi. Xudoim beobro'likdan, sharmandalikdan, farzandlar ortidan keladigan uyat va nomusdan asrasin. Bularning o'rnini hech nima to'ldira olmaydi.